Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Madina Munavvarada inshaalloh xurmo daraxti ehtiraman deganlar bo'lsa, sadaqa joriyaga Karamatulloh qorakam bor. Karamatulloh qorakam mana biz bilan birga, o'zi andijonlik qorakam. Hamma taniydi. Ko'rganlar taniydi, xudo xolasa, inshaalloh. Xurmo ehtiraman deganlar bo'lsa, oldin meni unaqa tanishim yo'q edi, shuning uchun ko'pchilik murojaat qilgan, men nima qila olmaganman. Xudo xolasa murojaat qilsanglar, telefon raqamlarimiz bor. Qorakam o'zi video qilib, mana shu xurmoyingizni ehtirib video qilib tashlab beradi inshaalloh. Ha, qoraka. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ukalar, opalar, singillar, yaxshimisizlar, tuzimizlar. Sanjarbek qorakamiz bilan inshaalloh Makka Mukarramadamiz. Allohning baytida, Allohning mehmonlarining xizmatida Alloh xizmatlarimizni qabul qilsin. Mana shu joyga musulmonlar bilan jamlab qo'ygani kabi jannatda ham jamlab qo'ysin. Biz shu joyda 5-4 yildan beri xizmatda bo'lib yurgan bo'lsak, juda bir ko'p insonlarni ko'rdik. Shunaqangi bir bunaqa insonlar har bir joyda bo'ladi. Xurmo ekib beramiz, boshqa qilamiz, Qur'on qo'yib beramiz degan odamlar juda ko'pini ko'rganmiz. Endi mana shunaqa odamlarga biz o'zimiz aytamizki, tavsiya qilamiz. Bu xurmo ekilishligining ikkita yo'li bor. Birinchisi Takaful degan shirkat bor, vaqf xayriya deb qo'yadi. Madina Munavvarada o'shani borib turib, o'chirt yozdirib, qo'lingizga sertifikat beradi. Qo'lga sertifikat bergandan keyin naq 3 yilda o'chirt keladi. Xurmo ekishligi bu Madina Munavvaraga emas, bu o'sha Qosim degan shahar bor Saudiya Arabistonida, 700 kilometr Madina Munavvarada, vallohu alam o'sha yerga keladi. Buni ikkinchi yo'li bor, bu o'sha Madina Munavvarada vaqf xurmo bog'lari bor. Vaqf xurmo bog'larida borib xurmo ekiladi. Xurmo ekilgandan keyin 3 yil, 4 yildan keyin meva qilish, hosil kirishni boshlagandan keyin bu odamlarga xurmolar pishadi. Pishgandan keyin buni yarmi ehson qilinadi, sotilgani o'sha xurmo bog'da xizmat qilib yurgan odamlarga ehson qilib, oylik qilib tarqatiladi. Bu hammasi inshaalloh 50 yil, 60 yil davomida sadaqa joriya bo'ladi. Sadaqa joriya nima desa, inson vafot etgandan keyin payg'ambar alayhisalom 3 ta narsadan biri vafot etgandan keyin ham savob yetib boradigan narsa, bu o'sha sadaqa joriya bo'ladi. Ehtirmoqchiman degan odamlar bo'lsa, shunaqa sadaqa joriya qilmoqchiman degan odamlar bo'lsa, Sanjarbek qorakamizga aloqaga chiqarasizlar inshaalloh. Dalolat qilsanglar, biz inshaalloh xizmatdamiz. Buni narxini ham aytib qo'yaylik. Mana narxini ham aytib qo'yaylik. O'zi buni narxiga qimmat emas. Bizda 200-250 dollar qilib ekib berishyapti bolalar. Bizniki narxi $160 qilib ekib beramiz. Bitta ko'chat $160. Bitta ko'chat $160 qilib ekib beramiz. Inshaalloh xudo xohlasa har oyda oxirida ko'chatlarni ekiladi. Bu narsa ham inshaalloh 1 oy, 2 oydan keyin yana boshlanadi. Xudo xohlasa biz xizmatdamiz. Alloh qabul qilsin, qilmoqchiman deganlarni Alloh taolamiz muborak joylarga ham kelishni nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mana shu joyga qiyomatda ham jannat, jannatda ham birga jamlab qo'ysin. Payg'ambar alayhisalom shafaat qilgan ummatlar qatori bo'lishni hammamizga nasib ro'za aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat qoraka, rahmat.